Nafsi balosi boshimni egib, 3-4 tanga o'limga tegib, makkor shayton iymonim yengib, bomdodlarida uxlab qolyapman. Qiyomatni ko'rmaydigandek, Robbimga yuz bo'lmaydigandek, go'yo sira o'lmaydigandek bomdodlarda uxlab qolyapman. Beparvo bu ko'ngil buncha to'q, qandoq qilgum kuydirganda cho'g'. Mag'firatga loyiq amal yo'q. Bomdodlarda uxlab qolyapman. Har amalim Robbimga ayon, betinch o'ylar qilmoqda tug'yon. Oqibatda borarim gumon. Bomdodlarda uxlab qolyapman. Muslimlarni namozda saf et. Ochiq ko'zdan mudroqni daf et. Robbim, o'zing gunohim af et. Bomdodlarda uxlab qolyapman.